Sizlar bilan yana Dalasa Marufjonov. Bugungi videomizda ham pushti agentlardan Dream Star 26 dan bitta agent ochishga harakat qilamiz. Hop, Season Pass'dan olib olamiz. Hop, do'stlar, yaxshilab joylashib oling. Hop, bugungi videomiz juda ham qiziq bo'ladi. O'tgan videoni ko'rgan bo'lsalaring, hop, kommentariyalarga o'z izohlaringni yozib ketdinglar. O'tgan videomiz umuman omadsiz bo'ldi. Hop, bu yerda bitta rare agent ochib olish kerak. Hop, o'tgan videoni ko'rgan bo'lsalaring, juda ham omadsiz bo'lgan edi. Hop, Risayli, hop, Sar, Reysonlar tushdi. Kenan Yildiz hamda Sevillarlarni tushirmoqchi edim. Afsuski, omadsiz bo'ldi u videomiz. Shuning uchun bu videoda ham bitta o'z omadimizni sinab ko'ramiz. Bu akkauntga tushib qolishi ham mumkin. Kenan Yildiz, Isador. Hop, yaxshilab joylashib oling. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Men videoni boshladim. Hop, mana bu akkauntim sizlarga juda ham yaxshi tanish bo'lsa kerak. Hop, bu yerda bitta Fuskovni ham olgan edik. Scott McTominay hamda Zegnalar ham bor. Hop, maqsadga o'tadigan bo'lsak, maqsad aniq va yagona Kenan Yildiz. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshilab joylashib oling. Bismillah. Do'stlar, gap bo'lishi mumkin emas. Omad degan narsa bizni tark etibdi. Do'stlar, sizlar kommentariyaga omad deb yozmayapsizlar-da, shuning uchun videolarda omadsizliklar bo'lyapti. Kanalga obuna bo'lib videoga like bosmayapsiz. Sizlar uchun shuncha video olyapman, lekin sizlar kommentariyada omad deb yozmayapsizlar. Patrick Berg. Narigi akkauntimizda ham bor edi bu Berg. Hop, endi bizda mana bu yerda bitta harakat ko'rsak, ochib yuborsak bo'ladi. Agar ochib yuborsak, videosini joylab qo'yaman. Albatta biz bilan bo'ling, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosing. Hop, keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan Dalasa Marufjonov. Hop, bizni kuzatishda davom eting, videolarga like bosing. Kommentda o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.